Assalomu alaykum aziz talabalar. Navbatdagi ma'ruza mashg'ulotini boshlaymiz. Ma'ruza mashg'ulotining mavzusi ma'lumotlar bazalari va big data texnologiyalari deb nomlanadi. Rejada 4 ta savol bor. Demak, birinchi savol ma'lumotlar bazasi tushunchasi, ikkinchi savol ma'lumotlar bazasining modellari turlari, uchinchi savol ma'lumotlar bazasining boshqarish tizimlarida ishlash texnologiyasi va 4-chi savol big data texnologiyalari. Kompyuter muhitida ma'lumotlarni tashkil etish mantiqiy va fizik bosqichlar bilan ta'sirlanadi. Ma'lumotlarni tashkil etishning mantiqiy usuli ma'lumotlar tuzilishining foydalanilayotgan turi hamda dastur vositalari orqali ta'minlanadigan model shaklida ifodalanadi. Ma'lumotlar modeli bu o'zaro bog'langan ma'lumotlar tuzilishi va ular ustida bajariladigan operatsiyalar majmuidir. Ma'lumotlar modeli quyidagi tarkibiy qismdan iborat. Birinchi, foydalanuvchining ma'lumotlar bazasiga munosabatini namoyish etishga mo'ljallangan ma'lumotlar tuzilmasi. Ikkinchi, ma'lumotlar tuzilishida bajarilishi mumkin bo'lgan operatsiyalar. Ular ko'rib chiqilayotgan ma'lumotlar modeli uchun ma'lumotlar tilining asosini tashkil etadi. Fayllar modeli ma'lumotlarning tuzilmalari. Fayllar modeli ma'lumotlarning asosiy tuzilmalari maydon, yozuv, fayldan iborat bo'ladi. Yozuv ma'lumotlarini ishlashning asosiy tuzilma birligi tezkor va tashqi xotira o'rtasidagi almashuv birligi hisoblanadi. Maydon ma'lumotlarni tashkil etishning oddiy birligi bo'lib, axborotning alohida bo'linmas birligi bo'lishi rekvizitga mos keladi. Yozuv mantiqan bog'langan rekvizitlarga mos keluvchi maydonlar yig'indisidir. Yozuvning tuzilishi o'z tarkibiga kiruvchi har bir oddiy ma'lumotga ega maydonlar tarkibi va ketma-ketligi bilan belgilanadi. Fayl alohida maydonlarda mazmunga ega bo'lgan bir xil tuzilishdagi ko'plab yozuv nusxalaridir. Yozuv nusxasi maydonlarning ma'lum mazmuniga ega bo'lgan. Ma'lumotlar bazasi kompyuter xotirasida saqlanadigan bir-biriga bog'liq bo'lgan bir predmet sohasidagi ma'lumotlarning to'plamidir. Ushbu ta'rifdan quyidagi xulosalar kelib chiqadi. Birinchi, kompyuter xotirasidagi ma'lumotlar bazasi doimo ishchi holatda bo'lishi shart. Ikkinchi, kompyuter xotirasida katta hajmda bo'lishi shart. Ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlarni tezkor qidiruv usullari mavjud bo'lishi kerak. 4-chi, ma'lumotlar bazasi ko'pgina amaliy masalalarda ishlatilishi mumkin. 5-chi, ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlar doimo mantiqiy bir-biriga bog'liq bo'lishi kerak. Ma'lumotlar bazasini me'yorda ishlatish uchun u quyidagi xususiyatlarga ega bo'lishi kerak. Ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlarning bir nusxali bo'lishi, ma'lumotlarni birgalikda ishlata olish imkoni, ma'lumotlar bazasini kengaytirish imkoni, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash qulayligi, ma'lumotlar bazasiga foydali murojaat qilish vaqti qancha kam bo'lsa, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash unumdorligi shuncha yuqori bo'ladi. Ma'lumotlar bazasining o'zaro mosligi. Quyidagi ma'lumotlar modelini ajratish mumkin. Hierarxik model, to'rt tuman model, relatsion model. Demak, hurmatli talabalar, hop, ma'lumotlar bazasini quyidagi modellardan iborat ekan. Birinchi, hierarxik model. Hierarxik modelda ma'lumotlar daraxtsimon ko'rinishda saqlanadi. Daraxt tugunlari faqat bir necha shoxchaga ega. Har bir shox o'z navbatida yana boshqa shoxchaga ajralishi mumkin. Hierarxik modelda bog'lanishlar tarkibi ma'lumotlar bazasida qat'iy qayd qilinadi. Bog'lanishlarni o'zgartirish tarkiblarini o'zgartirishga va ma'lumotlarni qaytadan kiritishga olib keladi. Bog'lanishlar soni cheklangan bo'ladi. Rasmda demak bevosita ana shu hierarx modelni grafigi ko'rsatib qo'yilgan. To'rt tuman model tugunlaridagi shoxlar soni yo'nalishlariga cheklanish bo'lgan daraxtsimon tarkibli modeldir. Bu modeldagi tugunlar birlik obyektlar to'plami, tugunlarni birlashtiruvchi yoylar esa to'plamdir. Rasmda ana shu to'rt tuman ko'rinishidagi modelni grafigi ko'rsatib qo'yilgan. Relatsion modelda ma'lumotlar va munosabatlar tekislikdagi fayllar deb ataluvchi ikki o'lchamli jadvallarda saqlanadi. Ma'lumotlarga kirish istalgan kerakli munosabatlar orasidagi bog'lanishlar orqali bo'ladi. Ma'lumotlar bazasini kengaytirish va ma'lumotlar uchun qo'shimcha jadval tuzib qo'shish orqali amalga oshiriladi. Dunyoda ko'plab ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimlari mavjud.
Ularning aksariyati tugal dasturli mahsulot emas, balki maxsus dasturlash tili deb atash mumkin. Bunday dasturlash vositalari jumlasiga Clipper, Paradox, MS SQL, MySQL, Oracle va boshqa dasturlarni kiritsa bo'ladi. MS SQL ma'lumotlar bazasi boshqa ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimi hozirgi vaqtda eng zamonaviy ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimiga kiradi va ma'lumotlar bazasini yaratish, ma'lumotlar bazasida ma'lumotlarni saqlash, izlash ishlashini avtomatlashtirishga mo'ljallangan. 2010 yilda o'sib borayotgan katta ma'lumotlar muammosini hal qilish uchun birinchi urinishlar paydo bo'ldi. Dasturiy ta'minot mahsulotlari katta hajmli massivlardan foydalanish paytida xatolarni minimallashtirishga qaratilgan. 2011 yilga kelib Microsoft, Oracle, AMK va IBM kabi yirik kompaniyalar katta ma'lumotlarga qiziqish bildirdilar. Ular birinchi bo'lib o'zlarining rivojlanish strategiyalarida big datadan foydalanishdi va juda muvaffaqiyat qozonishdi. 2013 yilda universitetlar katta ma'lumotlarni alohida fan sifatida o'rganishni boshladilar. Hozirda ma'lumotshunoslik ushbu sohadagi muammolar bilan shug'ullanmoqda. Big data paradigmasi 3 asosiy vazifani belgilaydi. An'anaviy relatsional ma'lumotlar bazasidan samarali foydalana olmaydigan yuzlab terabayt yoki petabayt ma'lumotlarni saqlash va boshqarish, matn, rasmlar, videolar va boshqa turdagi ma'lumotlardan iborat tuzilmaydigan ma'lumotni tashkil qilish, katta ma'lumotni tahlil qilish, bu tuzilmaydigan ma'lumot bilan qanday ishlash kerakligi, tahliliy hisobotlarni yaratish, shuningdek bashoratli modellarni amalga oshirish. 2017 yilda biz internetga kirganimizda ishlab chiqarilgan GPS smartfonlarimizdan foydalanganimizda, ijtimoiy tarmoqlardagi do'stlarimiz bilan muloqotda bo'lganimizda ma'lumotlarni ishlab chiqaramiz. Mobil ilovalar yoki xarid qilganimizda musiqa tinglaganda bunday GPS ko'rinishdagi ma'lumot katta ma'lumotlar bazasiga ro'para kelamiz. Nima qilishimizdan qat'iy nazar, agar bizning harakatlarimiz har qanday raqamli tranzaksiyalarni o'z ichiga olsa, biz orqamizda ko'plab raqamli izlarni qoldiramiz deb ayta olamiz. Ya'ni deyarli har doim va hamma joyda. Bundan tashqari, mashinalarning o'zi tomonidan ishlab chiqarilgan ma'lumotlar hajmi juda katta tezlikda o'sib bormoqda. Bizning aqlli qurilmalarimiz bir-biri bilan aloqa qilganda ma'lumotlar yaratiladi va uzatiladi. Dunyo bo'ylab ishlab chiqarish zavodlari kechayu kunduz ma'lumotlarni to'playdigan va uzatadigan uskunalar bilan jihozlangan. Yaqin kelajakda bizning ko'chalarimiz 4 marotaba o'lchovli xaritalar asosida o'z yo'nalishini o'zgartiradigan, o'zidan harakatlanadigan avtomobillar bilan to'ldiriladi. Demak, big data ana shu katta ma'lumotlar bazasi deb tushunamiz ekan. Nazorat uchun savollar berilgan. Nazorat savollarini yaxshilab o'qib, tayyorgarlik ko'rib, ana shu nazorat savollarini, demak, elektron pochta pochtamga yoki bo'lmasam Telegram nomerimga tashlashingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr.